Qilaq otman. Yonimda ukam Boytu bilan jon do'stim qurtcha bor. Shundoqmi? Qaroqchimiz deng. Murodingiz ne? Otingni va etigingni qarshilik ko'rsatsang, joningni ham olamiz. O'tmishimni eslasam, bolaligimni topa olmay qo'rqib ketaman. Oddiy ishchi oilasida tug'ildim. Hayotning menga atalgan achchiq sinov va tashvishlari aynan bolalik davrimga to'g'ri kelganini o'sha vaqtda anglamaganman. Tirikchilik tashvishiga ko'milgan ota-onam menga ko'p vaqt ajrata olishmagan. Men ularning yonginalarida ro'zg'or butligini saqlash uchun yilib yugurishlarini kuzatib yashardim. Ularga yoqimli so'z ayt deganda ota-onani nomi bilan chaqirmaslik, balki otajon, onajon kabi so'zlar bilan yosh go'daklardek avaylab muomala qilish. Ularni ranjitadigan gaplarni gapirmaslik, ular oldida o'zini qul yoki cho'rilardek tutish kabilarni tushunish kerak. Bilmak kerak kim har bir musulmon bolasi, xohi er kishi, xohi xotin kishi, xohi yosh, xohi qari, mana shu tubandagi to'rt narsaning tarixini bilishi albatta lozimdir. Birinchi, Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom tarixlari. Ikkinchi, Qur'oni Karim tarixi. Uchinchi, dini islom tarixi. To'rtinchi, Ka'batulloh tarixi. Qarangki, to'rt xil kitob turibdi hozir oldimda. Bittasi, demak, badiiy asar, bu publitsistik asar, bu hujjatli diniy asar, bu hujjatli badiiy asar. Ha? Uni aniqlab oldingizmi? Endi uni fe'lini aniqlagandan so'ng uni ruhiyatini, uni kayfiyatini ochib berishingiz kerak. Odamlar uchun sizni eshitayotganda nima muhim? Kayfiyat muhim. Kayfiyat muhim. Har bir yo'nalishning o'z kayfiyati bor. Har bir yo'nalishning o'z kayfiyati bor degani bu har bitta gapni o'zini kayfiyati bor degani. Buni nimaga qiyoslasa bo'ladi? Ya'ni odamlar meni yaxshi qabul qilishi uchun men kayfiyatga e'tibor beraman. Kayfiyatni to'g'ri ochib bera olsamgina odamlar meni eshitadi va muxlis bo'ladi.